Toshkent viloyatida tungi tadbirlarga jalb etilgan xodimlar tomonidan reydlar o'tkazilmoqda. Bo'stonliq tumanida muntazam ravishda o'g'rilik bilan shug'ullangan jinoiy guruh qo'lga tushdi. Assalomu alaykum, Toshkent telekanalida poytaxt vaziyat ko'rsatuvi. Har kuni Ostona xatlab ko'chaga chiqishimiz bilan yo'l harakati ishtirokchisiga aylanamiz. Yo'llarda doimo xushyor va e'tiborli bo'lish, belgilangan tartib qoidalarga amal qilish o'zimiz va o'zgalar xavfsizligining kafolatidir. Biroq hamma ham bu aqidaga amal qilavermaydi. Buning oqibati esa biror bir ko'ngilsizlik bilan tugashi hech gap emas. Joriy yilning 14-yanvar kuni kech soat 22:30 larda Bo'ka tumani Parkent mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi Xudoyberdi Pozilov o'zining boshqaruvidagi Nexia rusumli davlat raqami belgisi 10Z165DA bo'lgan avtotransport vositasida Bo'ka Achamayli avtomobil yo'lida harakatlanib ketayotgan vaqtida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanayotgan avtotransport vositasining yoritish chiroqlari ko'zini qamashtirishiga qaramasdan harakatni davom ettirishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Haydovchi Xudoyberdi Pozilov yo'l harakati qoidalarining 135-bandi 2-qismiga ko'ra, ya'ni ko'zi qamashgan haydovchi avariya ishoralarini yoqishi, harakatlanish bo'lagini o'zgartirmasdan tezlikni kamaytirish va to'xtashi lozim edi. Biroq u mazkur qoidaga amal qilmasdan harakatlanishda davom etib, shu yo'nalishda yo'lning o'ng chetida harakatlanib ketayotgan 7 nafar piyodalar: Gulsun Dushaboyeva, Oblayor Qodirov, Nasiba Meliqulova, Shuhrat Yangiboyev, Nodira Yangiboyeva, Yoqubjon Turdiboyev va Dilrabo Turdiboyevalarni urib yuboradi. Natijada ushbu shaxslar turli xildagi tan jarohatlari olib, shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan Bo'ka tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Fozilov Xudoyberdiga nisbatan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki surishtiruv harakatlari olib borildi. Olib borilgan surishtiruv harakatlari natijasiga ko'ra, Fozilov Xudoyberdiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qism bilan ayb e'lon qilinib, Fozilov Xudoyberdiga nisbatan to'plangan jinoyat ish hujjatlari ayblov da'vatnomasi tuzilib, mazmunan ko'rib chiqishlik uchun tegishli sud idoralariga yuborildi. Haydovchi Xudoyberdi Pozilov albatta qilmishi uchun qonuniy javobgarlikka tortiladi. Biroq uning uchun eng og'ir jazo vijdon azobi emasmi? Statistik ma'lumotlarga ko'ra, sodir etilayotgan jinoyatlarning asosiy qismi tungi vaqtlariga to'g'ri kelar ekan. Shu bois Toshkent viloyatining tuman va shaharlarida tungi guruhlarga jalb etilgan xodimlar hamda jamoatchilik vakillari ishtirokida tungi tadbirlar tashkil etilib, jinoyatlarning issiq izi sovumasdan fosh etilmoqda. E'tiborlisi, sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarliklarning ham oldi olinmoqda. Bo'stonliq tumanida o'tkazilgan tungi tadbirlarda fohishaxona tashkil etgan shaxslar aniqlandi. Nafs balosi kishini nik o'ylarga solmaydi. Bunday kishi or-nomus, uyatu andishani bir chetga surib qo'yadi. Bo'stonliqlik 2 nafar fuqaro ham nafsi yo'rog'iga yurib, oson pul topishni ma'qul ko'rdi. Tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida G'azalkent shahri Yangi Chorbog mahallasida joylashgan dala hovlilar tekshiruvdan o'tkazildi. Tekshiruv davomida Erdibek va Fahriddin ismli shaxslar pul evaziga o'zlari qorovulchilik qilib kelayotgan dala hovlilarga qiz va yigitlarni olib kelib, moddiy manfaat evaziga fohishaxona tashkil etganligi aniqlandi. Mazkur holatda fuqarolar Erdibek Tagayev va Fahriddin Abdumo'minovlardan 50 ming so'm pul daliliy ashyo sifatida olindi. Bo'stonliq tumani hududida o'tkazilgan keng qamrovli oriya tadbiri davomida Bo'stonliq tumani Yangi Chorbog mahallasida joylashgan Alim Fotibek Bobirovichga tegishli bo'lgan dala hovli xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan vaqtda u yerda Ismoilov Azat Nurmatullo o'g'li va Karim va Shahnoza ma'mur qizlarini o'zaro jinsiy aloqada bo'layotganligi aniqlangan va ushlangan. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida mazkur dala hovliga dala hovli qorovullari Tagayev Erdibek Aynabekovich hamda Abdumo'minov Fahriddin Temurovichlar tomonidan 50 ming so'm evaziga jinsiy aloqa qilishlari uchun kirgazib, ularga sharoit yaratib berganligi ma'lum bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan Tagayev Erdibek Aynabekovich hamda Abdumo'minov Fahriddin Temurovichlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 3-qismi bilan ayb e'lon qilinib, tegishli sudlovga yuborilgan.
So'nggi pushaymon o'zingga dushman deyishadi, lekin bu aqidaning mohiyati har doim ham o'z vaqtida anglab yetilmaydi. Hayotning achchiq chuchugini totgan bu shaxslar oson pul topish ilinjida huquqbuzarlik sodir etib, endi qilgan ishlaridan afsusda. Ammo hech bir jinoyat jazosiz qolmaydi. Tog' boshi qor bilan, er kishi or bilan go'zal. Bu maqolda or nomus, g'urur kabi er kishiga xos fazilatlar barcha narsadan ustun degan ma'no bor. Biroq bu ta'rifni lavhamizning mana bu qahramoni 1996-yilda tug'ilgan Bobur Hojimurodovga nisbatan ayta olmaymiz. Jumladan u Bo'stonliq tumani Qoronqul qishlog'ida joylashgan dam olish maskanida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida o'zi qorovul bo'lib ishlayotgan maskanga qiz yigitlarni kirgizib, moddiy manfaat evaziga fohishaxona tashkil etganligi aniqlandi. Mazkur holatda Bobur Hojimurodovdan 150 ming so'm miqdoridagi pullar daliliy ashyo sifatida olindi. Odamni nomus o'ldirar deyishadi. Oson pul topishni ko'zlab o'z shanini unutgan bu shaxs endi tegishli tartibda javobgarlikka tortiladi. Hozirda mazkur holat yuzasidan ichki ishlar xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Donishmandlardan biri ezgu ish qo'lingdan kelmasa, yaxshisi ezgu niyatli kishilarga qo'shil degan ekan. Shiddat shijoatga boy yoshlik faslida inson kuch va imkoniyatlarini to'g'ri yo'lga solib, uni ezgu ishlar ro'yobi uchun safarbar etsa, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lib, atrofidagilarning hurmat-e'tiborini qozonishi tabiiy. Ammo ming afsuski, yoshlik imkoniyatlarini ko'kka sovurib, jinoyat yo'liga kirgan yoshlar ham oramizda yo'q emas. Bo'stonliq tumanida seriyali ravishda o'g'irlik bilan shug'ullanib kelgan jinoiy guruh a'zolari ham shular toifasi. Voqea tafsilotlari quyidagicha. Bo'stonliq tumanida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan Davron Rixsiboyev va 1995-yilda tug'ilgan Ahrorbek Yoqubovlar deyarli tengdosh. Ko'r ko'rni qorong'ida topadi deganlaridek, ularni o'g'irlik qilishdik nafs balosi birlashtirdi. Dastlabki surishtiruvlar davomida ular o'tgan yilning sentyabr oyidan shu kunga qadar 10 dan ortiq fuqarolarning xonadonlari va dala hovlilariga yashirin ravishda kirib, turli mol-mulklarni o'g'irlab kelishgani ma'lum bo'ldi. 2017-yil sentyabr oylari o'rtasida tanishim Davron Rixsiboyev Davron menga telefon qilib, shunaqa kechqurun dala hovlida dam olamiz deb aytdi. Men bozorda ishlayman. Keyin kech payt dala hovliga chiqib bordik, gaplashib o'tirdik, spirtli ichimlik ichdik. Keyin ichganimizdan keyin shu soat kechasi bir atrofida ko'chaga chiqishimiz aytdi. Nimaga deb so'rayapti, aylanib kelamiz dedi. Bo'pti dedim, qayerga boramiz dedim. Shu o'zim dala hovlisini orqasidagi mahallada, undan oldingi dala hovlisiga boramiz dedi. U dala hovlisini sotgandi. Tinchlikmi desam, eshitki kirib chiqamiz dedim. Nimaga dedim, televizor olamiz. Bu narsa pul bo'lsa olamiz dedim. Ahror bilan birgalikda Chorvoqda dachada televizor o'g'irlashga tushdik, jinoyat qilish maqsadida. Bundan ikkita televizor oldik. 32-tali, bitta 42-tali. Kim uni sotdi? Ikkinchisi tilla olishga tushdi. Bo'stonliq tumani, G'azalkent shahri yangi mahalladan. O'tga bir o'zim tushdim. O'tdan pul, i tilla oldim. 3 million pul, i 4 ta tilla. O'zi bitta zara yushdi o'zi. Chiqqanimizdan keyin nima bo'ldi deb so'raganimda, men qo'limga ikkita juft zara berdi. Tilla zara berdi. Keyin o'zida ham bu narsa borligini aytdi. Nima bor deganda, teng bo'ldim dedi. Menda bitta uzuk bor dedi. Yana bir ikkita tiros bor dedi. Senga shu sani to'lang shu dedi. Keyin mayli deb rozi bo'ldim. Farzand tarbiyasi yoshlikdan nazorat qilib borilishi muhim. Bola aqlini taniy boshlagach, ota-onasi atrofdagi insonlarning e'tiboriga muhtoj bo'ladi. O'sha davrdagi e'tiborsizlik keyinchalik to'g'rilab bo'lmaydigan oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Bolasi ayb ish qilib qo'ygan ota-onalar, ko'pincha men bolamga bunaqa tarbiya bermagandim, bunday qilishiga nima sabab bo'ldi ekan deya o'zlarini oqlashadi. Bilishmaydiki, o'z vaqtida berilmagan tanbih, o'z vaqtida oldi olinmagan jarohat gazak olib keyinchalik salbiy oqibatlarga olib keladi. 2017-yilning
oxirgi 3 oyi hamda 2018 yilning dastlabki 2 oyi davomida Bo'ston tumani hududida joylashgan turli joylarda noma'lum shaxs tomonidan o'g'irlik jinoyatlari sodir etilishi kuzatildi. Hamda mazkur sodir etilgan o'g'irlik jinoyatlari yuzasidan Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismiga bandi bilan turli jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari kirishildi. Mazkur qo'zg'atilgan jinoyat ishlari bo'yicha olib borilgan tergov harakatlari davomida noma'lum shaxs tomonidan sodir etilgan jinoyatlarda jinoyat sodir etgan shaxsni aniqlash borasida Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'limi tomonidan bir qator tergov harakatlari o'tkazildi. O'tkazilgan mazkur tergov harakatlari davomida Bo'ston tumani hududida takroran bir necha marotaba o'g'irlik jinoyatlarini sodir etganlikda 1996 yilda tug'ilgan Rixsiboyev Davron Ravshan o'g'li hamda 1995 yilda tug'ilgan Yoqubov Ahror Abror o'g'illari tomonidan sodir etilganligi aniqlanib, daliliy ashyolar bilan ular qo'lga olindi. Olib borilgan jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari davomida Yoqubov Ahror Abror o'g'li Bo'ston tumani hududida 4 marotaba o'g'irlik jinoyatini sodir etganlik holati, o'tkazilgan tergov harakatlari, guvohni so'roq qilish bayonnomasi, yuzlashtirish tergov harakati, narsani tanib olish tergov harakatlari o'z tasdig'ini topganligi sababli Yoqubov Ahror Abror o'g'liga nisbatan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi, ya'ni takroran o'g'irlik jinoyatini sodir etganlikda ayb e'lon qilinib, uni ijtimoiy xavf og'ir jinoyat sodir etganligi, bir qator o'g'irlik jinoyatlarni sodir etganligi, dastlabki tergov sud muhokamasidan yashirinishini inobatga olgan holda hamda kelgusida jinoyat sodir etishligini oldini olish maqsadida unga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Bu yoshlarning qilmishlari albatta qonun nuqtai nazari bilan baholanib, tegishli chora ko'riladi. Lekin eng muhimi, ular o'zlarining sodir etgan xatti-harakatlari noto'g'ri ekanligini bilib, o'zganing mulkiga egalik qilishga urinish salbiy illat ekanligini anglashlaridadir. Bugungi kunda ichki ishlar idoralari xodimlariga qo'yilayotgan talablar, tizimda o'tkazilgan islohotlarning mazmun mohiyatini ularning ongiga singdirish maqsadida yangicha yondashuv asosida bosqichma-bosqich o'quv mashg'ulotlari o'tkazib kelinmoqda. Jumladan Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan seminarda ana shu masalalarga ham alohida e'tibor qaratildi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar ichki ishlar organlarining xizmat faoliyatida ham o'z aksini topmoqda. Jumladan, davlatimiz rahbarining xalq davlat idoralariga emas, balki davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak degan g'oyasi ichki ishlar organlari faoliyatining asosiy mezoniga aylandi. Shu bois mazkur tizimning tashkiliy tuzilmasi, xizmat faoliyati va xodimlarga qo'yilgan talablar mutlaqo yangicha tus olib, uni xalqning eng yaqin himoyachisi, ko'makchisiga aylantirish choralari ko'rilmoqda. Har bir xodim xalq bilan yaqindan muloqot qilib, uning dardu tashvishlari, hayotiy muammolarini samarali hal etish bo'yicha yangicha qarash bilan faoliyat yuritmoqda. Seminarda xodimlarga sohada yangi qabul qilingan idoraviy huquqiy hujjatlarning mazmun mohiyati tushuntirildi. Shuningdek, xodimlar o'rtasida xizmat intizomini mustahkamlash masalasiga alohida e'tibor qaratilib, xizmat intizomini buzish holatlari shaxsiy tarkib o'rtasida keng muhokama qilinishi, batafsil tushuntirishlar berilishi, bunday vaziyatlar takrorlanishining oldini olishda muhim ahamiyat kasb etishi ta'kidlandi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Hafta davomida jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, sodir etilayotgan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurash, uni fosh etish va oldini olish bo'yicha ko'rilayotgan tezkor chora-tadbirlar tafsilotini poytaxt vaziyat dasturida kuzatib boring. Ogohlik doimiy shioringiz bo'lsin. Xayr, salom.